Ha, doğru. Sen namaz okuma gelsin. 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13 yıl geç gelmez namaz okuma Top da gelsin. doğru. Çünkü 2000 şey yıllarda ben tağutlarda Müslüman da yürürdüm. O şey yıl geçe ben kafir bugün ben. Kanı kazı ki Müslüman bu işin mümkün ki. Biz hani mektepten şirk haneliğe abarardı. Belagat ki yetkenimizden ki kolumuzu lette verip şirk haneliğe abarardı. Kabirlerini aldı abarıp dualı kıldırardı. Mektepten abarardı. Silegi okşap küfür bir tağutum bu menge. Tağutlarını Müslüman da yürürgen ben. Allah Azze ve Celle etken ki huvellezî halakakum fe minkum kafir ve minkum mu'min. Sizlerin bazıngizini Allah Azze ve Celle kafir, bazıngizini mu'min kılıp yarattı dedi Allah Azze ve Celle. Kanaka da Müslüman bu işin mümkün ki. Çünkü şirk amellerini mektepten bari kıldırgen bu bize. Ya doğru, ben size ben Kur'an'ı inkar kılıyorum, ben Kur'an'da kapırıyorum. Ben iman kıldırgen mi Allah'ın kelamı? Ben Kur'an'da kapırıyorum. Ben Kur'an'da kapırıyorum. Ben Kur'an'da kapırıyorum. Allah'ın hükmüne karşı hiç kimi kafir demeyim ben. Hiç kimi? Allah ve Resulü kafir degen bu seçim. Yes, ilk karim. Hangi yaparmaz bağlıdır sağ zaman Allah'ın Resulü değilsiniz. Hangi yaparmaz bağlıdır sağ zaman Allah'ın Resulü değilsiniz. Hangi yaparmaz bağlıdır sağ zaman Allah'ın Resulü değilsiniz. Bahara kalmadı sizler ki, bahara kalmadı. Az aşık kuş gerek, başarılardı bana. Kur edigen adam, kur basın. Dinleyin muvahhidler, dava sizindir. Unutmayın ki Rahman hep sizinledir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Sizlarga Islomjon domla bilan o'rtamizda bo'lib o'tgan suhbatni eshitirishdan avval ba'zi bir nuqtalarga e'tibor berishingizni so'rab qolaman. Agarda bir kitobni olib, bu kitobni varaqlar ekansiz, kitobning eng muhim joylariga e'tibor berasiz yoki bo'lmasam qalam bilan shu joyini belgilab qo'yasiz. Xuddi shunday o'rtamizdagi suhbatning eng kerakli joylarini, aqidaga oid muhim joylarini sizlarga havola qilishga qaror qildim. Islomjon domla bilan o'rtamizda bo'lib o'tgan suhbatga ancha vaqt bo'lib, bu suhbat 1 soatdan oshiq muddat bo'lgan edi. Bu suhbatda nikohga oid masalalar, o'rtamizdagi ba'zi bir suhbatlar yoki bo'lmasam yana bir boshqa imomlarni suhbatlari, sizlarning vaqtingizni tejash va vaqtingizni haqqiga kirmaslik uchun suhbatimizning eng muhim bo'lgan nuqtalarini sizlarga eshittirishlikka qaror qildim. Ya'ni ba'zi bir ko'r muridlarga, miyasiga qurt tushganlarga, g'ulu ahliga yoki bo'lmasam tirnog'ini ichidan kir qidiradigan insonlarga bir mavzu bo'lmasligi uchun ushbu so'zlarni avvaldan sizlarga aytmoqdamanki, sizlarning vaqtingizni tejash uchun suhbatning eng muhim aqidaga oid bo'lgan joylarini ommaga uzatmoqdaman. Eshitishingiz mumkin, fikr qilishingiz mumkin. Albatta men ham buyuk Alloh azza va jallaning ojiz zaif bir gunohkor quliman. Xatoyim, kamchiliklarim bo'lishi tabiiy. Assalomu alaykum, eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti. Ha. Islomjon aka, yaxshimisiz, tuzumsiz, domla? Rahmat, Alloh ha, mashalloh. Charchayapsizmi xizmatlar bilan? Rahmat. Ha. Domla, sizni bezda qilaman, rozi bo'lasiz vaqtingizga. Shu sizni menga chiqargan bu so'zingizni eshitdim, shu aylanib keldi. Ya'ni shu imomlarni kofir dedi deb aytibsiz, to'g'rimi? Agar xatoim bo'lsa, Islomjon aka, ayting, ukam, mana bu joyda siz xato qilgansiz. Mana bu dalillarga nisbatan deng. Men inshaalloh qabul qilaman va chiqib uzr so'rayman, tavba qilaman. Agar imomlarni haqiqatda nohaqda men shu kofir degan bo'lsam, lekin shu joyda bir nuqta borki, men ommatan O'zbekistonning imomlari kofir dedimmi yoki aksar dedimmi? Va ikkinchi savolim shuki, keyin sizni faqat sizni avval ya'ni nima deydi? Men yoshim kichkina va yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga Umayrni yuborganlarda o'sha yerda endi sizni men mushrikka nisbat qilmayman, u Umayrni odobidan o'rnak olibroq, haligi bir yosh katta Said qavmini Saidiga aytadi: "Amaki, keling o'tiring. Mani eshitib ko'ring. Agar gapim yoqmasa, men ketaman", deydi. O'shanga o'xshab, men sizni unga nisbat qilmayman, men undan odobni o'rgangan holatda sizga birinchi so'zni beraman. Hamma gaplaringizni eshitaman, keyin iltimos qilaman, meni ham eshitishingizni, chunki men ham bejizga so'z aytmagandirman.
Meni qarang, birinchidan siz nafaqat siz, hatto men ham, boshqa imomlar ham, boshqa ulamo shayxul avliyolar ham birovni kofir deyishga haqqi yo'q. Birinchidan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham munofiqlarni bilib turib kofir demaganlar. Kofir demaganlar. Siz aytasizki, aksariyati bilan kofir deyapsiz. Men bu gapingizni shunday tushundimki, O'zbekistondagi masjiddagi ishlaydigan imomlar kofir, tashqaridagi yana domlalar bor-ku, Sodiq Samarqanddagi Abdulmo'min, Abdulazufar. Ha. O'zi siz anaqangizda musulmonmi, biz musulmonmas deb bo'lib qoldik. Keyin gapingizni davomida siz aytdingizki, ular mehrobda turib xiyonat qildi dedingiz. Ha. Xiyonat. Biz nimaga xiyonat qildik? Shuni bizga menga tushuntirib bering. Biz nima, kimga nimani halollab berdingiz? Siz aytdingizki, ular haromni halol dedi. Qaysi imom nimani halol dedi? Harommi? Ha. Yo, misol uchun mana qani, mana haqqiga duo qildi deyapsiz. Mana nima, birovni duo qilsa kofir bo'lib qoladigan joy bormi shariatda? O'zbekiston, qani, O'zbekiston Respublikasi podshosini kofirga chiqaryapsizmi? O'zingiz bilasiz, Alloh taolo podshosini Alloh tanlaydi, to'g'rimi? Agar hamma o'zini qo'lida bo'lgan, hamma podsho bo'lib ketardi. Alloh tanlagan banda podsho bo'ladi. Men sizni misol uchun yomon ko'rmayapman, musulmonsiz, mana musulmonman. Lekin ko'plar mana sizning tarafdorlaringiz kommentariyada mana samani kofirga chiqaryapti ko'plari. Vaholanki ular birontasini ilmi yo'qda. Birontasini. Shu kommentariyada yo'qdan birontasini ilmi yo'q. Chunki ilmi bor odam birovni kofir deyishga qo'rqadi. Nimaga? Chunki birovni kofir desa, u kofir bo'lmasa o'ziga qaytib beradi. Rasululloh dey zot birovni kofirga chiqarmaganlar, siz bilan biz kimmiz? Hatto sahobalarni qo'yib berganlar, la ilaha illalloh degan odam o'ldirganlar, o'ldirganda. Men siz Abror Muxtor Aliyev bilan ham, domla bilan ham tortishganingiz ko'rib kuzataman men. O'zim kuzatib boraman. Men sizning maqsadingizni tushunmayapman-da hozir. Ana bizni alhamdulillah davlatimizda azon to'xtamaydi. Azonlar jaranglab yotibdi. Qur'onlar xatmlab bo'ldi mana. Qorilar ko'p, madrasalar ko'p, institutlar ochildi. Nima yandik kerak bizga hozir? Qara endi, g'ayri dinlar misol uchun Marsga chiqib uy quramiz deb turibdi. Osmonga chiqib. Biz musulmonlar nima qilamiz? Vaholanki bizni oldinga o'tib ketgan ota-bobolarimiz Alloh rahmat qilsin, mana shu ilmga hissalarni ixtiro qilib ketishganda, biz o'sha ilmlarni o'rganishda hammamiz bir-birimizni go'shimiz yeb yotibmiz. Bundan 14 asr oldin hal qilingan ishlar, ya'ni Imom Abu Hanifani fiqhi masalalar bo'yicha, Imom Maturidiyni aqidaviy masalalar bo'yicha yechilgan masala yana biz ko'taramiz. Birovni kufrda ayblaymiz, birov unda esa sen bundaysan deymiz. U to'g'risi nima deydi? Bizi dushmanlarimizga bu foydada, bir-birimizdan urushimiz, bunaqa gap talashimiz. Hozir siz gapirdingiz misol uchun, mayli, ko'rgandirsiz, birikta imomlar agar kofir kufr ishi qilgandir, uni isbotlab berishingiz kerak. Lekin xalq buni qanday tushunadi? Ha, qanday tushunadi? Bular deydi, bir-birini go'shini yeb yotibdi-ku mana imomlar deydi. Baylim, gunohkor deng, tushunamiz. Noto'g'ri ish qilding deng. Lekin kofir deyishlik u yaxshi ish emas-ku aka. U namoz o'qiydigan bo'lsa, qana kofir bo'lsin. La ilaha illalloh deb turibdi. Biz uni qalbini bilmaymiz-ku, Alloh biladi-ku. Biz Alloh Qur'onda bizni ibodat qilishlikka yaratganman degan, to'g'rimi? Jinlar va insonlarni, to'g'rimi? Eshitganmiz oyatni? Qaysi oyatni deysiz? Alloh Qur'onda Zariyat surasida men jinlar va insonlarni o'zimga ibodat qilishlik uchun yaratganman degan, to'g'rimi? Ha, va men xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Alloh taolo 56-chi yo 57-chi oyat. 56-chi oyat. 56-chi oyatgina. Bizni ibodatga buyurdi-da. O'ziga ibodat qilishlikka, ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi. To'g'rimi? Ha. Siz o'sha xoin dedingiz. Kim xoinlik qildi? Men shuniga Abror Muxtor Aliyev xoin qildi. Xoinlik qildi. Yo'rustan jon domlami, yo Shukrullo domlami kim shu xoinlik qildi? Isbotlab bera olasizmi? Nima endi duo qilsak nima bo'ldi? Endi duo bilan odam kofir bo'lib ketadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrat Umar haqqilarga duo qiluvdilar-ku mushriklik paytlarida. To'g'rimi? Yo Umar bilan, yo Abu Jahlni dinni aziz qilganda duo qilganlar, to'g'rimi? Ha. Bo'ldi-ku, biz nima? Biz musulmonni duo qilmaymiz-ku. Musulmon inson. Ha.
qachon ki men Allohga ishonmayman, payg'ambarga ishonmayman, sen uni keyin kufrda ayblasang bo'ladi. Men shunga achinib ketdim. Imomlarni kofir kufrga chiqarganingizga-da, mehrobni xoinlik qildi deganingizga biz endi to'g'ri, mana bittasini bilsangiz, aka, men bittasini aytib o'tdim, oxirgi gapim. Dardimiz, niyatimiz shu xalq yaxshi yo'lda yursa, ichmasa, chakmasa, fahsh ishni qilmasa, ilmlilar chiqish niyatimiz bizi faqat. Siz uchundim. Men to'g'ri tushuning, men sizni misol uchun musulmonligingizni hurmat qilaman. Alloh taolo musulmonlar bir-biriga birodar degan. Endi siz menga isbotlab bering, qaysi mana domla ismini aytingda, Qur'onda ham bilasiz, 4 ta guvoh bo'lish kerak bitta odamni bir narsaga ayblash uchun. U 4 ta guvoh ham solih, yolg'on gapirmagan insonlardan bo'lish kerak. Hmm. No, ibodatli. Ha, to'g'ri. Xo'p, agarda so'zlaringiz tugagan bo'lsa, Islomjon aka, menga agarda izn bersangiz, men gapiraman. Gapiring. Islomjon aka, imomlarimiz, mana oliy mahatni bitirib chiqishadi. Mahatda endi yaxshigina dars beriladi, buni bilasiz. Endi e'tiqod o'rgatiladi. Endi bir imom chiqib, bizni e'tiqodimizda desa, yahudiy va nasroniylarni kofir demaymiz desa, shu narsa to'g'ri bo'ladimi? Shu mahatda shu narsani o'rgatishgan? Endi biz yahudiy va nasroniylarni ahli kitob deb bilamiz ularni. Yo, ularning hukmi nima bo'ladi? Ahli kitob ular adashgan, Alloh uni Fotiha surasi o'zida aytib qo'ygan. Ha. Yahudiylarga g'azab qilingan degan, nasroniylardan adashdi degan. Ha. Ularga asl Injil tushgan, asl Tavrot tushganda. Yo, Qur'onda nima deyilgan ular haqida? Nima? Qur'onda nima deyilgan ular haqida? Aytaman siz hozir Fotiha surasidagi Allohning so'zini aytamanku. Ha. Xo'p. Bo'lsa men sizga videosini qo'yib beraymi yoki ovozini qo'yib beraymi? Nimani? Nasib imonni. Mano, ovozini qo'yib beraveraymi? Xo'p. Hatto g'ayridin insonda debdilar, tirikligida kofir deyilmaydi. Agar kofir deyiladigan bo'lsa, ertaga u o'lishidan oldin la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh bu din haq ekan deb iymon keltirib qoladigan bo'lsa, kofir degan insonga kofirlik qaytib keladi deyiladi bizning e'tiqodda. Mana shu imom e'tiqod tili bizni e'tiqodda, ya'ni ahli sunnamiz deyiladi, to'g'rimi? Ahli sunnaning e'tiqodida g'ayri dinni, ya'ni yahudiy va nasroniyni mana o'zlari aytganlarida, ularni kofir demaymiz bizani e'tiqodda deyotdilar, to'g'rimi? Ha. Sizga men dalilimni aytaman. Alloh azza va jalla Moida surasida adashmasam keladi. Laqad kafara allazina qalu innalloha huval masih ibn maryam. Ha? Nima degani o'ke? Aytingiz, men siz eshitaman, jang turib turaman. Yo, arabchani mahatni o'rgatdi. Laqad kafara allazina qalu innalloha huval masih ibn maryam. Alloh azza va jalla Moida surasida shu so'zni, shu oyatni nozil qilgan. Albatta Alloh masih ibn maryam, ya'ni Isoni Alloh deyshadiku nasroniylar. Isoni Alloh deganlar kofirdirlar deydi Alloh. Isoni Alloh demaydi, Isoni Xudoning o'g'li deydilar. Yo, shunaqa firqasi bor va ularni Alloh azza va jalla Moida surasida kofir deydi. Yana bir boshqa oyatda Alloh azza va jalla aytdiki, laqad kafara allazina qalu innalloha thalithu thalatha. Alloh 3 taning 3-uncisi deganlar kofir bo'ldilar deydi Alloh azza va jalla. Kofirlardir dedi. Ya'ni bu nasroniylar haqida gap ketyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan ozgina ilgari shu narsani aytganlarki, yahudiy va nasroniylarga Allohning la'nati bo'lsin deydilar, chunki ular payg'ambarlarni qabrlarini o'zlariga masjid qilib oldilar deydi. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu Hajjatul Vadodan ilgarimi, hozir islom emas, yoki o'sha atrofda yahud va nasroniylarga Allohning la'nati bo'lsin deydilar. Shu so'zlarni ishlatadilar, yahud va nasroniylarni Alloh halok qilsin degan qavl ham kelgan. Endi Allohning la'nati bilan rahmati bir insonda jamlanmaydi va Alloh va Rasuli kofir deganni biz ahli sunna kofir deymiz. Maliki, Shofiy, Imom Azam va Ahmad ibn Hanbal ittifoqan kofirni, ya'ni kofirni kofir demaslik haqidagi jumla kelganda aytishganki, Qur'on va sunnatda kelgan, ya'ni Alloh va Rasuli kofir deganni kofir demaganlar kofirlardir deyiladi. Mana bu imomimiz Nasroni va yahudiylar, hattoki u majusiy bo'lsa ham, ya'ni otashparast bo'lsa ham deyotdilar bu imomimiz, ularni kofir demaydi bizning e'tiqodimizda deyotdilar. Agarda la ilaha illalloh deyishi mumkin deyotdi-ku. Balki qattan bilasiz, misol uchun ungachachi, lekin la ilaha
Bo'lmasa bu oyatlarni Alloh bejizga nozil qildimi Islomjoniki? Agar siz qarang, siz menga tafsir bilan birga o'qib berasiz yoki shunday ma'nosini o'zini o'qib berasiz. Qur'onni siz va biz tushunmaymiz-da? Ha. Bu tafsir bilan o'qisak tushunamiz, to'g'rimi? U bitta payg'ambarimizga berilgan narsa bu, bittada tushunish Qur'onni. Kufr masalasi juda og'ir masala-da. Bu musulmonni kufrga chiqarish. Lekin bu mana misol uchun nasroniylar kim desa biz avvalan birinchi bu ahli kitob deymiz. Ularga ham kitob tushgan deymiz. Sal darro ularni kofir deb o'rnaymiz-ku. Xo'p, Islomjonki, men sizni sal aqidangizni ham hozir tushuna olmadim. Qarang. Siz ya'ni yahudi va nasroniylarni kofir demaysiz, to'g'rimi? Mana shu iymon kabi. Men sizga yana boshqatdan aytaman. Men ularni toifalarda kofirlarni kofir deyman. Mushrik toifalarini mushrik deyman. Ha. Ular agar bu xudo desa, men ularni kofir deyman. Kofir deysiz. Lekin Alloh yagona, Alloh bitta, u xudo. Lekin Iso xudoning o'g'li u. U mushrik bo'ladi, u shirk keltiryapti. U xudoning o'g'li bor deyapti, shirk keltiryapti. Endi bu mana sizning e'tiqodingizda, mana o'zingiz ojiz bilan aytdingiz. Mani e'tiqod sizning e'tiqodingizda, demak kofir, yahudi ham, nasroniylar ham. Endi umumiyda jana o'sha olmaydi umumiy. Xo'p, bu odamni, xo'p, bu odamga siz qiz berasizmi? So'yganini yeysizmi? Endi sizga ma'lum emas-da bu misol, masalan, Alloh. To'g'ri, xo'p. Xo'p, keyingi imomni qo'yib beraymi sizga, domla? Aynan, qo'ying imom. Bechora imomlarni ham tinch qo'ying. Xazinasidan yetimlarning ani xotinlardan bittasi babba qaytibdi. Bu yetimlarni nima qilasiz, boqib? Bu bekorchilarga nima qilasiz, pul ketkizib debdi. Shuni gapiga kiribdi. Buyam. O'sha kuni baloga girtar bo'lgan ekan. Bu ishni to'xtatgani uchun ulamo aytadi. Agar shu ishni to'xtatmasa edi, Firavun umrbod o'lmas edi degan. Xo'sh. Nima dedi? Firavun nima dedi? Umrbod o'lmas edi. Shu yetimligi boqishi, boqurgani dedi, umrbod o'lmas edi degan ekan ulamo. Firavun, mana shu domlani shu so'ziga nima deysiz? Firavun, agar uni tarixini o'qigan bo'lsangiz, Firavun yetimlarga ehson qilgan. Qaragan. Xo'sh. Yetimlar qaraganda keyin o'rtada qaramay qo'ygan. Ha. Qarasa foydasi yo'q degan bo'ladi-da, nima foyda bor? Ana vazirlar aytganda, shuncha berding bularga, shuncha qaravasan, bariga senga foydasi tegmaydi, nima qilasan degan. Uni yetimlarni boqmagan keyin. Ha. O'sha agarda boqqanda o'lmas edi, to'g'rimi? O'sha kuni cho'kib ketmas edi, to'g'rimi? Xudo biladi, uni o'ladi, o'lmaydimi? Balki ming yil yashardi, balki uni Xudo biladi. Firavunni Alloh azza va jalla Qur'onda bir tog'ut o'laroq eslagan. Bu Firavun Allohga osiy bo'lgandan keyin va payg'ambariga, Allohning elchisi Musa alayhisalomga osiy bo'lgandan keyin Alloh azza va jalla uni yerda qolish, o'sha suvning tagida qolishini qaror qildi va uni insonlarga ibrat qilib saqlab qo'ydi. Lekin mana bu imomni so'zi, agarda u yetimlarni boqvurgan dedi, u yetimni boqvurgan dedi, umrbod yashayverardi degan ulamolar, qaysi ulamo bu so'zni aytgan, men biron bir kitobdan topa olmadim. Ha, qarang, aka, men sizga aytaman, hamma ham ayb qilib ketdi, ayb qiladi. Balki og'zlaridan chiqib ketgandi bu domlari. To'g'ri. Islomjon aka, qarang, meni ham gapimni eshitdingiz. Mana shu imomlarni diniy idora qo'yganmi? Bittasi Majusiyni ham kofir demayman deb turibdi. Nasroniy bo'ldi. Bu temani yopdi, xo'p, siz bilan. Ikkinchisi, xo'p, ikkinchisi mana Firavun abadiy o'lmasdi agar yetimlarga qaraganda deb. Alloh azza va jalla Qur'onda G'ofur surasida aytadi, biz Firavunni halok qildik, to qiyomatga qadar uni jahannamga oloviga tushiramiz va qiyomat qoyim bo'lgandan keyin Firavunni va uning oilasini, ya'ni o'sha askari bom unga itoat qilganlarni abadiy jahannamga tiqing deb farishtalarga buyuramiz dedi Alloh azza va jalla. Buni sababi Firavun Alloh azza va jallaga isyon qildi. Yo, to'g'ri, men sizga, men Qur'onni inkor qilmayman, men Qur'onda gapirmayman, men iymon keltirganman Allohning kalomiga. Mana biz ham o'qiganmiz. Siz o'sha imom o'ziga ham chiqdingizmi? Bir domla shuna gapirib qo'yibsiz. Domla yoshsiz mana. Men hozir mana chiqasiz-ku men gapirganimga. Ha, bir-birimizni hurmat qilib gaplashamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Shu domlaga ham chiqdingizmi? Domla shuna gapirib qo'yibsiz bitta joyda. Shuni men tushunmay qoldim deb o'zingiz so'radingizmi, so'ramadingizmi? Yo, hali so'ramadim. Nima so'ramadi? Chunki hozir yaxshi eshitilmadi-da, to'g'risi, yaxshi eshitilmadi. Boshqatdan qo'yib beraymi? Yo, u domlaning kimligini tanidim, mana endi so'rab olaman. Ha. So'rayman. Bir ko'rishib qolganda so'rayman. Ha.
Xo'p, sizga endi so'nggi savolim beramanda. Islomjon aka, Fotiha surasida iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in deyiladi. Sangagina ibodat qilamiz, sandangina so'raymiz. Agar men bir qabrga borib, qabrdan so'rayman, boshimizdagi musibatlarni arating, bizaga baxt saodat bering deb so'rasam, bu shirk bo'ladimi? Undan so'rasa shirk bo'ladi. Undan so'rasam shirk bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Buni eshiting. Kunlar bo'ladi, yaxshi-yaxshi niyatlar amalga oshiramiz. Men bugun kirib ziyorat qilaman, mana shu Naqshbandiy bobomizga iltimos qilamizki, mana shu hamma balalar yo'q bo'lib, mana shu ikkita rayonimizda xalqiga o'zi tinchlik, osoyishtalik barakatını versin. Şu bugün kirib ziyorat qilaman, mana shu Naqshbandiy bobomizga iltimos qilamizki, mana shu hamma balalar yo'q bo'lib, mana shu ikkita rayonimizda xalqiga o'zi tinchlik, osoyishtalik barakatını versin. Tinchlik, osoyishtalik barakatını versin. Bu narsani shirk deb bilasizmi siz? Qaysini? Mana shu so'zlarni o'sha Naqshbandiy boboga borib iltimos qilinglar, bizaga tinchlik, barakat vasila ham qilmayaptilar, promo o'zidan so'rayaptilar prezidentimiz. Mana aytaman, mana boshdan sizga aytdim. Odam shunday gapirib olishi ham mumkin tilda. Xo'p, biz islomda zohirga qaraymizmi, Islomjon aka? Nimani? Har bir insonni odam adashadimi, adashmaydimi? Odam adashadi, lekin biz zohirga qarashga buyurilganmizmi? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam namozda adashganlarmi, adashmaganlarmi? Xo'p, bu namoz o'qimayapti-ku. Yo, to'xtang. Adashganlarmi, adashmaganlarmi? Adashganlar payg'ambar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Abasa va Tavalla surasi nima uchun tushgan? Nuzul sababini bilmaymi? Nima bilmaysiz? Boshqa oyatdanki bu oyatni bilmaysizmi? Nima uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga mana shu sura nozil bo'lgan? Haligi bitta ko'r keladi, o'sha masalami? Nima qiladiki Alloh taolo payg'ambarimizga shu tanbih beradi. Tanbih. Ha. Nima uchun? O'sha ko'r kelib, agar nuzul sababi shu bo'lsa, bir ko'r adashmasan ayol kishi yoki bir erkak kishi kelib da'vat qilayotgan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelib payg'ambarimizni bezovta qilganda yuz o'sha teskari qarab olgan vaqtlarda shu oyat nozil bo'ladi Alloh hali. Abasa va tavalla deydi Alloh taolo. Yuzini burishtirdi va yuz o'girdi deydi. Ha. Anja'ahul a'ma deydi. Ko'zi ko'r kishi huzurga kelgandi. Ha. Kim huzurga keldi ko'r kishi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Abki Alloh taolo aytadi 3-chi oyatda qayerdan bilasan ehtimol u poklanar. Ha? O'shani rasul kimga da'vat qilayotgan bo'ladi o'sha payt? Makkani saidlariga, adashmasam o'sha. Rasulom aybchi qildidami? Hozir siz shirki so'z bilan bir aybi ishi farqi bormi? Yo'q, men shirkini gapirmayapman. Yo, bu insonning og'zidan shirk chiqdimi? Men sizga bittasini aytaman. Men sizga bittasini aytaman-ki, odam kerak bo'lsa bilmasdan turib og'zidan bir narsa chiqib ketadi. Men ham shunday holat bo'ladi o'zimda ham. Jumada bilmasa bir boshqa so'z aytib, sal tavba qil, tavba qilaman, chunki bilmasdan og'zimdan chiqib ketadi. Ha. Tavba qilaman joyida. Ha. Siz qaydami? Prezident shu xalqni anomada ko'nglini ko'taraman deb balki shunday gapirib olgandirlar. Qattan bilasiz. Ha. Bilmasdan gapirib yubordilar, to'g'rimi bo'lmasa? Har kim shunaqa qildi. Kayfiyatini Alloh biladi. Ha. Xo'p, bunga ham xo'p deymiz. Islomjon aka, keyingisi sizga. Keyingi masalani aytaman. Tog'ut deganda nimani tushunasiz? Islomjon aka? Tog'ut deganda nimani tushunasiz? Tushunmayapman, o'zingiz tushuntirib beringchi. Yo, tog'ut deganda nimani tushunasiz? Tushunmayapman, tushuntirib bering nima? Dinni tushungan odam, ya'ni imom har birtasi tushunishi shart bo'lgan kalima bu. Tog'ut. Siz tushuntirib bering menga. Men bilmasam. Men imom emasman-ku, siz-ku imom. Yo, siz imomlarni olasiz-ku hayotda, bizga tushuntirib beringda shuni. Sizga imomlarni kufrga ey shayxlar, avliyolar kufrga chiqarmagan, siz kufrga chiqaryapsiz. Men hozir xo'p, qo'limda dalil bilan kufrga chiqara olmaymi? Alloh va rasuli kofir demagan, kofir deganni bu imom. Hazrat Umar, Hazrat Umar sizdagi bizdagi 1000 ta odamdan afzal. Kim bo'lsa butun dunyodagi musulmonlardan afzal inson. Hazrat Umar payg'ambarimizdan ikkinchi odam. Munofiq o'sha Madinada yashagan munofiq bir tur kofir demaganlar hatto janozasida. Siz u biz kimmiz? Ular yaxshiroq bilsa kerak Allohning oyatini, to'g'rimi? Yo, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kofir demaganlar, munofiqlarni. To'g'rimi? Ha. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom kofir demagan. Munofiqlarni, ha. Ha, yo, bir mushrikka la ilaha illalloh deb baqirib qolganda o'ldirgan sahobani qo'yganlar, qiyomat kuni javob berasan deganlar. Ha. Siz aytgan imom
Her bir namazda la ilahe illallah dedi. Xo'p, la ilahe. Siz aytgan imomlar ashhadu an la ilahe illalloh va ashhadu anna Muhammad abduhu va rasuluhu dedi. Albatta. Qani da'voyingiz sizni? Qani? Xo'p. Kimga da'voyingiz? Xo'p, men sizga endi isbotlab beraman hammasini inshaalloh. Sizga birinchi savolim, tog'ut nimaligini ayting menga. Siz menga tushuntirib bering, men bilmas ekanman. Tog'ut nimaligini bilmaysiz? Ha, tushuntirib beringchi menga. Xo'p, bundan oldin sizga bitta men o'zim tushuntirib beraman tog'ut nimaligini sizga. Bilasiz, men birdan so'raylikchi. Xo'p bo'ladi. Endi dinga kirishning, ya'ni la ilaha illallohning nechta sharti bor, nechta rukuni bor, bilasizmi? Mana qarang, Allohga iymon keltirish bir. Sanab chiqib ko'ring. Madrasa deydi, hamma eslaymiz. Allohni payg'ambarlarga iymon keltirish ikki. Buni farishtalarga uch. Kitoblariga to'rt. Qayta tirilishlikka besh. Yaxshilik va yomonlik Allohdan ekanligi olti. To'g'rimi? Necha qismga ayriladi? Islomjonniki la ilaha illallohning ikkita rukuni bor o'zi. Ikkita rukunga bo'linadi. Mana shu birinchi rukun nima, ikkinchi rukun nima? Mana kalimani. Ha. Maski chiqib aytgan mumkin Alloh iymon keltirishda. Ha, yo, unaqa emas. Qarang, Islomjonniki. La ilaha illalloh tavhid kalimasi ikki rukunga ayriladi. Birinchi rukun la ilaha, ikkinchi rukun illalloh. Nafi va isbotga ajriladi. Bu tavhid kalimasining ichiga birinchisi Allohdan o'zga barcha ilohlarni inkor qilasiz, so'ng isbotni Allohga qilasiz. Endi bu nafi nimani o'z ichiga oladi? Ya'ni tog'utni inkor qilishni o'z ichiga oladi. Tog'ut nima ekanligini bilasizmi? Tog'ut Allohning chizgan chizig'idan chiqishga nisbatan aytiladi. Allohning yo'lidan boshqa yo'l tog'ut deyiladi, Allohning shariatidan boshqa yo'l tanlansa tog'ut deyiladi. Ha. Ibn al-Qoyyim etallaki tog'utlarning 5 tasi kattalari 5 ta deydi. Birinchisi shayton deydi. Ikkinchisi o'ziga ibodat qilishga chaqirgan inson va o'ziga ibodat qilinishga rozi bo'lgan inson va sehrgarlar va beshinchisi Allohning hukmi bilan hukm qilmaganlar deydi. Alloh Ibn al-Qoyyim tog'utga sharh yozar ekanlar. Tog'ut bu tog'o so'zidan olingan bo'lib. Qani qaysi podsho o'ziga ibodat qilsin deydi. O'zini ilohlikka chiqaradi. Xo'p, sizning gapingizni bo'lmagan edim Islomjonniki. Ha, sizning gapingizni bo'lmagan edim. Shuncha men hozir sekin isbot darajasiga olib chiqaman sizga tushuntirib, o'sha tog'utni isbotlayman. Xo'p. La ilaha illalloh kalimasi, la ilaha illalloh ikkita rukunga bo'linadi deb tushuntirdim. Buni dalili nima? Tog'utni inkor qilish, tog'utni inkor qilib yolg'iz Allohga ibodat qilsa, u tavhiddagi odam bo'ladi-da. Buni dalili nima, bilasizmi? Buni dalili Baqara surasi 256 oyat faman yakfur bit tog'ut va yu'min billah. 256 dedizmi? Ha, faqad istamsaki bil urvatil wusqa. Kimda kim tog'utni inkor qilib yolg'iz Allohga ibodat qilsa, u mustahkam halqani ushlabdi deydi. Mustahkam halqani tafsirida kim nima degan? Ibn Jarir va Ibn Abbos aytishganki, bu la ilaha illallohdir deyshgan. Suddiy buni 256 oyat. Suddiy buni islom degan, mujohid bo'lsa buni iymon degan. Bu tog'utlarga ichiga kirisharkanmiz. Alam taro ilalladina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuridun an yatahakamu ila tog'ut dedi Alloh azza va jalla. Yaqomi ibudulloha malakum min ilayhin g'ayruh. Barcha payg'ambarlarning da'vati valaqod ba'asna fi kulli ummatin rasula an ya'budulloha wajtanibut tog'ut. Qasamki biz har bir ummatga bir payg'ambar elchi yuborganmizki, Allohga ibodat qilinglar va tog'utlardan chetlaninglar deb. Kim tog'utni avval inkor qiladi, so'ng Allohga ibodat qiladi, Allohni isbot qiladi, mana shu inson tavhiddagi inson hisoblanadi. Endi bir inson tog'utni bilmas ekan, tog'utga kofir bo'lishni bilmas ekan, ya'ni ikkita rukunga ajratdim-ku. Birinchi rukun bu oyatning tafsiridan aytishadiki, la ilaha illalloh kalimasi mana shu rukundan agar bittasini qilsa-yu ikkinchisini qilmasa, bu iymon emas. Iymon butun bo'lmaydi. Ya'ni sizu bizga emas, iymon to'liq bo'lmaydi ish. Men o'zimni nafsimdan gapirmayman sizga, tafsirdan, Ibn Abbosning so'zlaridan, Ibn Jarirning so'zlaridan. Ibrohim. Ha. Siz kimdan dars olgansiz? Abu Uni dunyo tan olganmi islom ulamolari? Butun dunyo tan olmagan. Qanday qilib siz hozir? Yo u dars bersa, hozir u dars bersa o'zining nafsidan emas, o'sha kitoblardan dars beryapti-ku. Biz madrasalarda ham kitoblardan dars o'rganamiz. Xo'sh,
Lekin bizning madrasalarda bu narsalarni o'rgatmaydi, bilasizmi? Lekin bizning madrasada birovni kofir deyishga hech kim haqqi yo'q deb o'rgatgan. Ha. Birovni kofir, chunki qalbini hech kim Alloh taolosi hech kim bilmaydi, hech kim qalbini. Shunaqa. Hech kim bilmaydi. Biz e'tiqodimiz shu. Shunaqa yolg'on o'rgatishgan ekan-da Islomjonniki o'shancha aytgan. Qani endi, yolg'on o'rgatishgan bo'lsa, mana eshiting birovim. Qiyomatda Alloh taolo mana qoyim qiladi, to'g'rimi? Ha. Mahshardagi ke hammamiz yig'adi, to'g'rimi? Ha. Hammamizdan birma-bir savol javob chiqadi, to'g'rimi? Xo'p, biz Allohga javobini beramiz. Xo'p, siz aytyapsiz, mana bizani podshohimiz, masjidning imomlari, mana shular la ilaha illalloh deydi deyapsiz. Lekin aksari mana siz kabi tog'ut nimaligini bilmaydi. Aksari. Masjidga yetdimi hozir tog'ut nimaligini? Siz tog'ut nimaligini menga boshida aytib bera olmadingiz? Masjidimiz to'g'ri, ko'p savol berish mumkin dinda. Xo'p. Lekin siz menga ana savol beryapsiz-da, bunaqa bo'lmaydi. Menga savol bermaysiz. Bo'ldi, savol bermayman. Bitta dona savol bering, sizga faqat bo'ldi. Boshqa sizga savol bermayman. Boshqa bermayman. Xo'p, ibodat deganda nimani tushunasiz? Nomla shuni ayting. Nima? Ibodat deganda. Ibodat deganda namoz tushunaman, birinchi o'rinda. Ha, keyinchi. Nima? Ro'zalar, zakot deb tushunasiz, to'g'rimi? Ey, ro'za ol ketma-ketlarga ketaveradi. Xo'p, bo'ldi. Boshqa sizga savol bermayman, bo'ldi. Mani azgina eshiting, bo'ldi. Sizga boshqa savol bermayman. Xo'p. Alloh azza va jalla ibodat deb duoni ham ibodat ko'rgan, ya'ni bunga vaqola robbukum du'uni astajib lakum. Oyatning davomida keladiki, agar bu ibodatimdan, ya'ni duoni ibodat dedi Alloh azza va jalla, oyatning davomida bu ibodatimdan yuz o'girganlar bor-ku, jahannamga ketadilar dedi. Jahannamga yuz tuman ketadilar dedi. Duonimi? Duoda, ha. Duoni ibodat deb aytdi Alloh azza va jalla. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir g'azotda asir ushildi. O'sha Adi ibn Hotimni opachasini ushagan bo'ladilar. Unga chiroyli muomalada bo'lib, uni ketqizadilar sovg'a salom bilan. U opachalari Adi ibn Hotimni oldiga kelib, "Sen qochgan rasul, bir haq bir rasul bor, u bilan gaplashgin" dedilar. Keyin Adi ibn Hotim bo'ynida hoji bilan keladi. Shu kelgan vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mana shu oyatni o'qiyotgan bo'ladilar. "Ittahozu ahbaruhum va ruhbanuhum arbabani min dunillah." Ular o'zlarini rohiblarini, olimlarini o'zlariga rob qilib oldilar. Keyin Adi ibn Hotim aytadi, "Biz ularga ibodat qilmasidik-ku." Adi ibn Hotim ham xuddiki zamonamizning insonlari tushungani kabi shunaqa tushungan, namoz ularga sajda qilmasidik, ularga namoz o'qimasidik, ular uchun roza tutmasidik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam mana shu ularga bo'lgan, qarang, bir daqiq qiladigan nuqta bor shu yerda, aytadiki, ular halol qilib berganini halol derdinglar, harom qilib berganini harom qilib berib itoat qilarmi deydilar. Adi ibn Hatim "Na'am" dedi. "Ha, mana shu sizlarning ularga qilayotgan ibodatingiz" dedi. "Ularga ularga itoatni, ya'ni olimlari, kattalari, rohiblari halolni harom, haromni halol qilib berganiga ularga itoatni mana emas. Ulamo emas. Allohning rasuli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ibodat deb atadilar. Ularga itoatni. Endi sizga aytmoqchi bo'lgan narsam, yurtimizda Allohning halolini harom, haromini halol qilib berilgan narsalar juda ham ko'p. Bosh siz aytayotgan bizani podshohimiz tepadagi Allohning halolini harom, haromini halol qilib berdi. Qaysini halol qildi? Kim zino qilsa, erkak va ayol o'zi rozi bo'lgan holatda, 18 yoshdan yuqori bo'lgan holatda, rozi bo'lgan holatda zino qilsa jinoiy javobgarlikka tortilmaydi. Agarda zo'rlagan bo'lsa, unda statya bor. Ha. Keyingisi 18 yoshdan boshlab kattalar aro ichish mumkin. Zinoxonalar 666-chi qaror. Aha. Allohning buyrug'i, Alloh aytgan, hijobga buyurgan bu narsa bizga to'silgan. Endi to'xtang. Ibrohimjon, mana shu 666-chi qaroringiz hozir rol o'ynamayapti. Ha. Men o'zim shaxsan Yangi shahardagi 12 ta maktabga borib, talaba shu o'quvchilarni islom tushunchasini berib o'taman. Xorsiz rasmlarim ham, rasmlarni ham ko'rsataman hijobda o'tirganlar. Yana adashtingiz, keyingisiga o'tiring. Xo'p, keyingisi ichki ishlar organlari. Aha. Ichki ishlar organlari Qur'on o'rgatayotgan onaxonlarni va musulmonlarni jinoiy javobgarlik tortishyapti. O'g'rini qo'lini kesish haqida oyatda ochiq, oydin, muhkam oyat nazil qilingan, lekin yurtimizda u narsa qamida. Shuning uchun tog'utni ma'nosiga kelganda Allohning hukmi bilan hukm qilmaganini Alloh azza va jalla ularni tog'ut deb atagan. Endi qarang, bo'ldi, tushundim. Siz gapingizni tushundim. Endi qarang, bizning davlat qanaqa davlat? Bizning davlat demokratik davlat.
Bo'ldi. Xo'sh, nima demoqchisiz? Hozir hukm borasida nima bu? Qarang, Ibrohim aka, aytayapman, islom hukmida yashamayapmiz do'sti. Etmoqchi bo'lgan narsam Salohiddin Ayyubiy rahmatullohi alayhi haqida nima deysiz? Yaxshi fikrdami faqat? Faqat yaxshi fikrdami? Hop, Quddusdagi nasroniylarni qo'yib yubordi-ku kechirib. U ham dushmanchilik qildi-ku Allohning diniga qarang. Siz gapingiz bo'yicha. Yo'q, yo'q, unaqa qiyos to'g'ri kelmaydi. Nima? Qo'yvordi ular vaholanki ular musulmonlar qirib tashlagan Quddusga kirgandan, lekin Salohiddin Ayyubiy rahmatullohi ularni qo'yvordi. To'g'rimi? Endi qarang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bashorat bor, to'g'rimi? Konstantinopol albatta fath etiladi deganlar, to'g'rimi? Ha. O'sha Muhammad 2-chi bo'ladi. Ha. O'sha Muhammad 2-chi Konstantinopolga kirganda barcha katoliklarga, o'sha pravoslav va katoliklarga qarab, sizlar o'zingizlarning diniga e'tiqod qilaveringlar, men majburlamayman degan. Xo'sh. U kofirmi shunda? Yo, shariatda zimmiy ahli bor-ku, bilasiz-ku. Endi qarang, Abbosiylar Umayyalar xalifaligida ham Ali Evropani oldi sotdi, ishlar bo'lgan. Siz aytayotgan sanoatgan odamlar Allohning hukmi bilan hukm qilgan odamlarmi yoki demokratik hukm bilanmi? Allohning shariati ularda qonun bo'lgan. Ana. Hanafi mazhabi yo'nalishi bo'yicha qozilar hukm qilgan. Mashalloh. Mashalloh. Ularga xalifali nom bergan sababi Makka va Madinani himoya qilganligi uchun ularga xalifali anaqasi berilgan. Yo, ularning qonuni Allohning hukmi bo'lgan, Qur'on va sunnat bo'lgan, to'g'rimi? Qur'ondagi hukmi bo'lgan ularning. Ha. Shuning uchun ular musulmon deb bizani yurtimizniki nima? Musulmon emasmi? Bizani yurtimizniki nima? Shariatmi? Nima deyapti sizga? Demokratik deyapti. Allohning hukmini biz uloqtiramiz deyapti yahudiylar kabi. Nimaga bo'lib o'tib ketdingiz? O'zi masalamiz imomlaydi-ku. Xo'p, mana shu imomlar, mana shu qonun chiqaruvchi organlarni haqqiga duo qilsa, ularni musulmon desa. Kim haqqiga duo qildi ularni? Voy, mana muftiy hazratlari? Ha, qarang-da. Siz o'sha hazratdan so'raymiz, muftiy hazratdan so'raymiz, nima uchun duo qildi? Siz mendan so'rayapsiz, to'g'rimi? Men sizga javob beraman. Xuddi o'sha bilan gaplashing. Siz kofir deysizmi mana shu insonlarni? Allohning hukmiga qarshi. Hech kim kofir demayman. Hech kim Alloh va Rasuli kofir degan bo'lsa-chi? Yes, eshitdim, qarang. Men gapirmas bo'ldim, siz Allohning Rasuli deysiz. Eshiting. Kim? Xudo yo'q. Ha. Men Xudoga ishonmayman, siz uni kofir deyman. Xudo bor desa-chi? Alloh borsa nimaga kofir deysiz? Yahudiylar ham, Makka mushriklari ham Alloh bor deydi-ku. Eshiting, men Muhammadni payg'ambar deb bilaman. Alloh meni Robbim, meni yo'qdan bor qildim deganga sizning haqqingiz yo'q. Menga luboy ulamoingiz olib kelmayapti. Xohlaganingiz olib kiring, terib qo'ying masjidga. Qani, qaysi biri gapirar ekan? Allohni va Allohni inkor qilgan odam faqat kofir bo'ladi. Lekin bunda sizlar mehrobda turibsizlar, Islomjon aka, sizlarga omonat qilingan joyda sizlar Allohni dushmanlarigina haqqiga duo qila olmaysizlar. Alloh dushman ekan, mayli. Allohning dushmani ekan. Qatta men o'sha Allohning dushmani kechirgan, Robbim kechirgin. Men tavba qildim, siz qatta bilasiz uni ko'rib turibsiz. Biz shariatda zohirga qaraymizmi? Zohirga. Ha? Nima dalil bilan zohirga qaraymiz? Qarang. Ha, tavba ham bormi deydi? Tavba bor, qarang. Xo'p, Badr jangida qarang, men sizga aytaman. Badr jangida Abbos radhiyallohu anhu keldilar. Meni majburan olib keldi işte, ey Rasululloh, men musulmonman-ku deganlarda sizni zohiringizga qaraymiz dedilar o'shada. Tamam, ularni keyin asir qilib oldilar. Qaysi kitobda kelgan? Ar-Rohiq al-Maxtum degan kitobda, Ibn Kasirni Al-Bidayi va Nihoya degan kitobida, Ibn Hishomni kitobida kelgan bu narsalar. Ha. Nima degan? Men musulmonman deganmi? Ha. Amakilari, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abbos radhiyallohu anhu. Ha, Abbos radhiyallohu keyinroq musulmon bo'lganda payg'ambarlardan keyin, to'g'rimi? Islomlarni yashirib yurgan bo'ladilar-da. Ha, yashirib yurgan bo'ladi. Ha. Lekin jangda kofirlar, Makka mushriklari majburan olib kelganda asir tushib qoladilar. Aha. Mana shu vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni "Sani zohiringa qaraymiz, qalbing Alloh bilan" dedilar. Haligi siz aytayotgan imomlarni ham biz zohirga qaraymiz. Tog'utni maqtavotdimi, Alloh qaytargan. Boyetdimi, barcha payg'ambarlarning da'vati tog'utda. Ibrohim aka. Ha. Siz ularni kofir deb bilavering. Mas siz qolib bilganingiz qiling, u Allohning oldida siz javob berasiz. Albatta, lekin sizni ham men tavhidga chaqiryapman, Islomjon aka. Aynan, siz meni tavhid, men ham sizni tavhidga chaqiryapman. Xo'p, chaqiring, nima degani tavhid? Ayting, tavhid nima degani? Chiman. Tavhid nima degani? Allohga bog'lanish degani qalb bilan. Vahid, vahid bo'lib bir yakkaligiga iymon keltirish. Ko'p shartlarsiz bo'ladi. Endi qarang, Ibrohim aka. Xo'p. Qani, siz ko'p ilmni bilmas ekansiz-da? Men ham ko'p ilmni bilmayman. Shunaqa. Ko'p ilmni bilmayman-da. Hatto Imom Azam rahmatullohi alayhi birovni kofirga chiqarmaganlar, chiqargan bo'lsa ham bir ilmiy nazarni chiqargan bo'lishlari mumkin.
Lekin İmam Azam gibi kazı bulasını degenle bilasız kaytkendi. Ha. Korkandı. Neden? Çünkü bilmezsen turu hukum çıkar koymaya degenle. Ha. Siz gari ne bir tayinli bir ustaz korgansız da ne bir nima deydi? İcazı hiç sesi olmayanınızı çıkıp ben bana kafırdı olsa sizge koşuladığım adam. Sizge koşuladığım o mu halktı? Gari. O mu halktı? Yani sizge yetemem. Birinci... Bitti sağlamda cahaya kutu koyama. Kere bozu uzun Müslümanı giden spotla bir an mıydı? Sahabeyi radiyallahu anh bu. İfsat var arasaki isimlerini. Mekke müşriklerinin aldığı çıkı olanı. Rahman surasını oku geldi. Ha. Tanıdım ha. Korkmazdı. Korkmazdı ana. Müstakil meydanına çıkıp gelip yapırın. Nemanı yapırın? Dava kılın. Sen kafırsan tüzümeyin. Sen hemen kafırsan, işin hata da mikrofonu alıp yapırın müstakil meydanı çıkıp. Ben efiram müstakilliden meydanından farkı yok. Efiram ben çıkartken derseleye. Bütün dünyaya tarqaladı. Ne fakat müstakilliğe. Ya siz Allah'tan başkadan korkmayız mı? Yok. Allah'tan başka hiç kimden korkmayız ha? Yok. Ertek müstakil meydanı aldı korkarsın mı bana? Karin, hop. Yaşlı, albette. Bu hayrı ve şerliği min Allah'ı ta'ala degensiz. Yaşlı ve yamanlı Allah'tan da bir ira. Oldu. Çıkın da bizi hatalıkımız yapın. Hemen aldı. Siz hakkı bana zor yol deykensiz. Siz biz adaş bitkenimiz, nasalanilerin bir geykenimiz. Yok. Hayla. Siz korkmayın da. Hiç kimden korkmayın. Siz Allah'ıma yakın. Hı. Çıkın, yapın. Hop. Endi sizga bitta narsa aytaman. Payg'ambarimiz nimaga bekinib chiqib ketdi Abu Bakr roziyallohu anhu bilan? Qo'rqdilarmi Alloh? Ha, qo'rqdilarmi ulardan? Siz eshiting. Uni payg'ambarimizga Alloh buyurdi. Alloh buyurdi. U Rasulullohga buyurdi, hammamizga emas. Rasululloh qilgan ish bizga o'rnak bo'ladimi? Yo, to'xta. Rasululloh agar kishi bizga o'rnak bo'lsa, Rasululloh hammani kofirga chiqarmaganlar, siz ham kofirga chiqarmayman bo'lmasa. Qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday Makka'dan chiqib ketganlar, bekinib chiqmaganlar. Subhanallah. Siz siratda o'qigan misiz? Ya, siz eshitgan oxirigacha subhanalloh deb turib. Xo'p, xo'p, bo'ldi. Xo'p. Alloh uxlatib qo'ygan ularni. Payg'ambar bekinib, ustilariga bir narsa yopib, shunday chiqib ketganlar. Alloh uxlatib qo'ygan ular hammasini. Hazrat Umar, Hazrat Umar. Ibn Hattob. Ha? Nima qildilar musulmon bo'lganlaridan keyin? Promoy chiqib ketdilar. Qaysi birinchi chiqsang, oling. Olingdan ayrilasiz. Nima deysiz? Marting bormi dedimi, Hazrat Umar? Xuddi shuni qildilar, to'g'ri. Tan olaman. Sen chiqinda marting bormi deying chiqib. Qarang. Shariatda shunaqa narsa bor-a? Mahatda o'qigansiz. Shariatda shunaqa narsa bor. Mahatda men gap aylantirmayman. Menga boshqa anaqa. Voy, men sizga shariatdan gapiraman. Okajon, men sizga. Miyamiz zaharlanmaydi. Men madrasani boshqa joydan o'qiganman. Mana hech men miyamiz zaharlanmaydi. Mashalloh. Siz menga konkret Menga konkret javob kerak. Nima javob? Siz. Ha. Allohga iymon keltirgansiz, ha? Alhamdulillah. Tog'utni inkor qilib Allohga iymon keltirganman. Ha? Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaysiz? Yo'q, inshaalloh yo'q. A, nima uchun yuzingiz yopib chiqasiz bo'lmasa? Yo, yuzim shunchalik yuzi qo'lida tasbih ushlab yurgan odamlarga ham ishonmayman. O, xuddi shunaqa. Mana masjiddagi men minbarlarning imomlariga ishonmayman, minbarda xoinlik qilayotgan imomlarga, okajon? Men xoinlik qilganim yo'q. Siz hozir tog'ut nimaligini bilmayapsiz-ku. Minbarda turib da'vat qilasiz, la ilaha illallohni shartiga tog'utni inkor qilishni kirgizmaysiz, to'g'rimi? Musulmon deysiz, Mirziyoyev, qonun chiqaruvchi organlarni bir qarang, masjidda qavmga nima kerak hozir xalqda? Tavhid kerak. Xalq borku tushuntirsa, bu bilasizmi, necha yil vaqt ketadi xalqqa tushuntirish. Xalq buni eshitmaydi ham, zerikib ketadi. Nimani, tavhiddanmi? Tavhiddan da ko'pli tushunmaydi. O'shanchi namoz o'rgatamiz. Oy, har xil inson o'tibdi. Har xil inson ularga har biriga qanaqa tushuntirasiz? Yosh katta bor, yosh kichkina bor. Ha. Payg'ambarlar birinchi tavhidga chaqirdimi yoki namozga chaqirdimi, domla? Ya siz kallingiz joydami? Ya nimaga chaqirdi? Namoz o'qimagan odam jannatga kiradimi, kirmaydimi? Namoz o'qimagan odam u inson jannatga kiradimi, kirmaydimi? Yo, u inson musulmon bo'lmaydi uje. Siz bekorlar 5 tasdasiz. Musulmon siz mana dedingiz, namoz o'qmagandan musulmon bo'lmaydi, bekorlar 5 tasdasiz. Ha. Hopma. Ulamolar ularni kofir deshmagan, to'g'rimi? Benamozni vaqtida namoz o'qmagan. Siz vaqtida namoz o'qmasangiz ham kofirsiz unda. Ha, to'g'ri. Siz ham namoz o'qmagansiz. 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13 yilgacha kelib o'z namoz o'qmagansiz. To'ppa to'g'ri, chunki 2000 o'sha yillarda men tog'utlarni musulmon deb yurardim. Kofir bo'lganmi o'sha yilgacha? O'sha yilgacha men kofir bo'lganman, ha. Qanaqasiga musulmon bo'lishim mumkin, aka?
Bizani maktabdan shirkxonalarga olib borardi. Balog'atga yetganimizdan keyin qo'limizga latta berib shirkxonalarga olib borardi. Qabrlarni oldiga olib borib duolar qildirardi, maktabdan olib borardi. Sizlarga o'xshab kufr bitta tog'utim bo'lmagan, tog'utlarni musulmon deb yurganman. Alloh azza va jalla aytganki, "Huvallazi xalaqakum faminkum kafir va minkum mu'min." Sizlarni ba'zingizni Alloh azza va jalla kofir, ba'zingizni mu'min qilib yaratdi deydi Alloh azza va jalla. Qana qilib musulmon bo'lishim mumkin aka? Shuncha shirk amallarini maktabdan olib borib qildirgan bo'lsa bizga. Tavhidni gapirish sizga emas aka. Ha. Tavhidni gapirish. Yo, boya odamlarga namozni tushuntirasmisiz? Ha, namozni tushuntiraman ularga. Ha. Bundan oldin ularga tavhidni tushuntirish kerak emasmi? Men tavhidni tushuntirganman. İmam etib saylanganda boshini tavhiddan boshlanib, mana hozir namoz masalalarida yuribmiz. Ha, bo'ldi. Xo'p, aka, bo'lmasan. So'zlaringizdagi nima qilasiz? Xo'p, aka. Men sizni misol uchun hurmat qilib gaplashdim. Xo'p. Hurmat qilib gaplashdim. Yomon gapirgan bo'lsam, xafa bo'lmang. Ibrohim bittasi bor-da? Ha. Shariat bor. Shariat ichida gapga javob berish ham bor-da, tilga javob berish bor. Albatta. Tilga javob bermasang, o'zini ana qil jazolarni ham bilasan. Al-bayyinatu 'alal mudda'i deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Jazor gapirar ekan sarafni. Men Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Lekin shu ilmingizni manfaatliroq narsaga ishlating. Bir namoz o'qmaydigan mu'minni to'g'ri tushuntirib, uni ibodatga boshlang. Shu narsaga harakat qilamiz. Mana sizga foyda. Yo'q, siz xalq ichiga xos fitna qo'yib qo'yasiz-da. Odamlar bilmasdan imomlarni kofir. U oddiy xalq bor-ku, imomlarga emas, madrasani tayyorlov kursidagi talabalar aqliga ham yetmaydi aql. Bo'ldi, xo'p. Xo'p, bo'lmasam Islomjon aka, yaxshilikni ko'rishingiz. Hurmat qilib, bir-birimiz hurmat qilib aka. Xo'p. Gaplashamiz. Men misol siz inshaalloh. Men bironta insonni gaplashgan so'kmaganmi, ishas qilmaganman. Ya, bo'ldi. Gaplashamiz, bo'ldi. Bo'ldi, aka. Xo'p, yaxshilikni ko'rishingiz. Salomat bo'ling. Yaxshilikni ko'rishingiz. Xo'p. O'rtamizda bo'lib o'tgan suhbatni eshitgan bo'lsangiz, bir xulosa o'laroq shu narsani aytmoqchimanki, ey tavhid ahli yoki haqni izlayotganlar. Agar biz va'damizda turmasak, biz Alloh azza va jallaga xizmat qilmasak, albatta Alloh azza va jalla bizlarni ketqizib, o'rnimizga Alloh azza va jallani bizlardan-da ko'ra yaxshi ko'ruvchilarni keltirib qo'yadi. Albatta biz hamisha hamma vaqt Alloh azza va jallaga muhtojmiz. Alloh azza va jalla esa hech kimga va hech narsaga muhtoj emas. Dinneyin muvahhidler dava sizindir. Unutmayın ki Rahman hep sizinledir. Dinneyin muvahhidler dava sizindir. Unutmayın ki Rahman hep sizinledir. Kalkıp İslam dinine ensarlar olun. Sahte Rablere karşı dimdik doğrulun. Kalkıp İslam dinine ensarlar olun. Sahte Rablere karşı dimdik doğrulun. Tuğyana kıyamı Musa Harun'dan, zindandaki izzeti güzel Yusuf'tan. Tuğyana kıyamı Musa Harun'dan, zindandaki izzeti güzel Yusuf'tan. Mağara ashabı gibi ayetler olun. Sahte Rablere karşı dimdik doğrulun. Mağara ashabı gibi ayetler olun. Sahte Rablere karşı dimdik doğrulun.